Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Islom moliyasiga taalluqli video darsligimizda davom bo'ladi. Bunda qaysi narsalar, qaysi biznes turlari halolga, qaysinisi haromga kirishi to'g'risida emas. Investitsiyada hozirgi kunda islom moliyasi qaysi narsalarda halol biznes turiga va qaysi narsalarda harom biznes turiga kiritadi, shu narsani tushuntirib beraman. Boshida tushunmasligingiz mumkin. Oldindan xulosa qilmasdan videoda oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, nima demoqchi bo'lganimni tushunib olasiz. Bu ma'lumot Islom moliyasiga kirish kitobidan, ya'ni Muftiy Taqiy Usmoniy kitobidan olingan. Xo'p, bunda AOFI degan organizatsiya bor. Butun dunyo bo'yicha bu juda katta organizatsiya. Xo'p, buxgalteriya va auditing bo'yicha, ya'ni Islom banklariga sertifikat beradigan katta organizatsiya hisoblanadi. Shu organizatsiyani o'zini shariya standartlari degan kitobi bor. Shu narsada ham keltirib o'tilgan. Halol va harom biznes turlari. Endi bu yerda investitsiya to'g'risida gapirib bermoqchiman. Agarda siz investor bo'ladigan bo'lsangiz, hozirgi paytda agarda chet davlatini kompaniyalariga yoki deyalik o'zimizni kompaniyalariga ham pul tikmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, katta investor sifatida yoki kichkina investor sifatida, xo'p, u kompaniyalarda 100% to'liq holatda halolini topish juda qiyin. Bunga sabab, xo'p, misol uchun katta kompaniya mashina ishlab chiqarishi mumkin, lekin uni 2% yoki 3% daromadi, foydasi harom bo'lgan narsadan kelishi mumkin. Misol uchun, qaysidir bir produktasini kreditga berishligi mumkin yoki shunga o'xshagan narsa bilan shug'ullanishi mumkin. Shuning uchun endi siz investor sifatida qaysi holatda bu biznesga pul tikishingiz halol bo'ladi, qaysi paytda bu narsaga pul tikishingiz harom bo'lishini bilib olishingiz kerak bo'ladi. Bunda juda ko'p ulamolar 5% ni belgilagan, ya'ni maksimum holatda biznesni topadigan daromadi haromdan keladigan bo'lsa, 5%gacha bo'lsa o'sha narsa haromdan keladigan daromadi, bu kompaniyaga qo'shilishligingiz va unga investorlik qilishligingiz joiz deb topilgan. Ya'ni bunda e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu fatvo hisoblanadi. Bunda halol bu narsa, bu narsa harom deyilmaganda, bu narsa joiz yoki nojoiz deyiladi. Shu narsaga ham e'tibor berishingizni so'rab qolaman. Endi sizlarga bir misol keltirib bermoqchiman. Agarda biz Amazon kompaniyasiga investor sifatida kirmoqchi bo'lsak, endi biz musulmon sifatida bu biznes halolmi, harommi? Bu narsasini o'rganmoqchimiz. Biz endi biznesda shug'ullanayotgan joyi, shug'ullanayotgan biznes turi de daromadi 5%dan oshmasa, o'sha Amazonni haromdan kelayotgan daromadi, bu narsaga pul tikishligimiz joiz bo'ladi. Endi bu narsani qanday hisoblaymiz? Amazon bilamizki, xo'p, Amazon kompaniyasi o'sha onlayn shopping, ya'ni onlayn magazin bo'yicha dunyoga tanilgan birinchi raqamli o'sha onlayn magazin kompaniya hisoblanadi. Endi bunda nojoiz bo'lgan narsasi nima deyishingiz mumkin? Bunda ulamolar aytadiki, misol uchun aytib o'tganimdek, entertainment, ya'ni ko'ngil ochdi bo'lgan narsalar, kinolar, muzikalar shu holatga kiradi. Bilamizki, Amazonda Amazon Prime Video degan narsasi bor. Shu narsa orqali ham daromad topadi. Shuning uchun shu narsani e'tiborga olamizda, agarda bu narsa, xo'p, 5% dan kam bo'ladigan bo'lsa, butun Amazon kompaniyasini o'sha narsaga, o'sha Amazon kompaniyasiga pul tikishligimiz, investorlik qilishligimiz joiz bo'ladi. Va undan tashqari shunga o'xshagan nojoiz bo'lgan narsalarni ko'ramiz. Balki u, misol uchun, qaysidir bir, xo'p, alkogolga aralashgan yoki cho'chqa go'shtiga, shu narsalarga aralashgan bo'lishi mumkin. Shu narsalarni o'rganib turib, agarda u narsalar 5% dan kam bo'ladigan bo'lsa, o'sha narsalarga pul tikishligimiz joiz bo'ladi. Shu holatda agarda biznesda juda katta qismi 95% agarda halol narsa ustida faoliyat olib borilayotgan bo'lsa, bu narsa siz uchun joiz hisoblanadi va o'sha narsada sherikchilik qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu haqida batafsil aytib o'tganimdek, o'sha AOFI degan organizatsiya bor. O'sha organizatsiyani shariya standartlari degan kitobida va undan tashqari Muftiy Taqiy Usmoniyning Islom moliyasiga kirish kitobida shu to'g'risida batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Video hali tugamadi. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna tugmasini bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bizning videolarimiz sizga birinchi bo'lib yetib boradi. Va albatta like bosishni unutmang. Kommentariyada o'zingizning izohlaringizni qoldiring.